Assalomu alaykum, aka yurtdoshlar, sizlarga ishimizni olitamiz. Yangilik bombasi tayyor. Molxonamiz. Fermaga qiziqganlar o'ylanib yurmaysizlar. Tars tars telefon qilasizlar, kelib shunday chizib chiqib ketamiz mana. Molxona tayyor, xudo xohlasa. Mana ko'rib baho berasizlar. Kimgadir shunday xizmatlar kerak bo'lsa, tel nomerimizni qoldirib ketamiz. 88 838 33 72. O'ylanmaysizlar, nima qilsammikin, yog'ochdan qilsammikin? O'ylanmaysizlar. Tars tars telefon qilasizlar, temirdan kontrakt maslahatidan chizib ketamiz. Mana. Навес ni nimadan qilsammikin deb o'ylanganlarga mana. Навес imiz ham tayyor molxonaga. Yem mana. Terklaverasizlar.